Hammaga assalomu alaykum. Bugungi video roligimizda yana Roblox o'ynaymiz. Bugungi Roblox rejimimiz Sell Lemons rejimini o'ynab ko'ramiz. Qani go. Videoni boshlashdan like va podpisani bosib qo'yinglar. Go. Videoda ovozi xira chiqqanligi uchun men o'zim noldan zapis ovozni noldan yozyapman, qarochi. Like va podpisani bosib qo'yinglar videoga. Qani boshladik. Tak. Sell Lemons rejim nomi. Uji bizlarning pulimiz 513 ming. Biza kuchaytiryapmiz, ya'ni limonning narxini oshiryapmiz. Men bizlarning bazamizni ko'rishingiz mumkin. Bizlar bazamiz shu 59 ming 127 ming dollar bo'ldi. Va meni do'stlarimdagilar kelib limon sotib olyaptilar. Mana do'stlarimda borlar ham bu Roblox o'zi bot ham qo'shgan. Shular mendan limon sotib olib ketyapti. Davo 100 ming dollarga buni ochamiz. Bor yo'q shumaydi 100 ming dollarga. Kichkina avtomatik bo'ldi. Kichkina apparat 100 ming dollar ekan. Avtomatik bo'ldi, endi biza tegmaymiz. Biza narxini oshirmaymiz. Ya'ni biza faqatgina narxini oshirsak bo'ldi. Pul o'zi keladi endi. Pul o'zi keladi. Mana o'zi sotadi. Biza sotmaymiz. Biza ekranni bosib turmaymiz. Uji 2000 dollar bo'ldi. Men upgrade qilyapman. Ko'rishingiz mumkin. Upgrade qilyapman. 650 ming dollarga 750 900 ming dollardan beryapti limon. Har bir limonga 900 ming dollar. 1 million 900 million deb adashibman. 1000 dollardan beryapti. 1300 dollardan beryapti. Tak, faqatgina hozir men kuchaytiramiz, limonning narxini oshiramiz. Shundan foyda bo'ladi. Boshqasiga foyda yo'q. Hali ko'rasizlar, videoning oxirida shunchalik kuchayib ketamiz. Kuchayganmiz ham videoning oxirida. Ko'rsangizlar bilasizlar, videoning oxirigacha ko'rsangizlar bilasizlar. Like va podpisani bosib, Roblox qaysi rejimni o'ynashimni ham kommentariyada yozib qoldiringlar. Qaysi rejimni o'ynaylik do'stlar bilan. Kommentariyada yozib qoldiringlar. Tak. Uji dastavkani yo'nalishini qilyapmiz. Dastavka ochyapmiz. Uji dastavka ochyapmiz. Ko'rishingiz uji ikkita velik, nimagadir ikkita velik turibdi. Tiqilib qoldim. Chiqdim. 900 qancha 20 ming dollarga ochamiz. 21 million dollar, 21 ming dollarga ham ochamiz. Va to'xtanglar, undan oldin upgrade, ya'ni limon dastavkasini narxini oshiraylik, limonning narxini oshiraylik. Endi dastavka qilganlar shuna to'laydi 73 ming dollar. Ketdi, nima bizga nom qo'y deyapti. Do'konimizga nom qo'yamiz. Nima deb nom qo'yamiz? Chat yozib olinglar kommentariyada. Qani nom qo'yamiz? Jabarov Blocks deb nom qo'yaman. Chunki YouTube linkimiz Jabarov Blocks. Yana bir narsa Jabarov Blocks limonlari deb qo'yamiz. Limonlari. Jabarov Blocks limonlari zo'r turdi. Nomi shikarniy bo'ldi. Jabarov Blocks limonlari. Yana bitta narsa, mana YouTube Roblox'nikim Behruzbey 438. Behruzbey 438 YouTube'nikim. Behruzbey B katta, boshidagi B katta va katta X bilan Behruzbey. Bitta B bo'ldi. 438 qo'shib yoziladi. Tak, keyingi bazani ochib yubordim. Keyingi bazada nima bo'lar ekan tushunmadim bundan. Qarochi. Bu yoqda pul ancha kerak bo'lyapti. Ko'rishingiz mumkin. Ancha pul ketyapti. Bittagina yangi baza ochdim men. Normalniy pul sarflayapman bu bazaga. Ko'rishingiz mumkin, upgrade qilmasam bo'lmaydi. Chunki upgrade qilsak limonning narxi oshadi. Bizga limon narxi oshsa foyda, chunki kuchaytiramiz. Hozir ochgan joylarimizni kuchaytiramiz. Chat 16 ming dollar nimagadir bug bo'lib qoldi. Bo'ldi, endi ishladi. 16 ming, 17 ming yana bug bo'lyapti. Bo'ldi. Sekin nimagadir bug bo'lib
ko'rsatyapti bizga limon narxini oshirganlar bizdan so'ng ham mana zaddesh bilan ko'rsatyapti nimagadir. Oshiraveramiz, upgrade qilaveramiz. 200 nima? $400,000 bor edi, ishlatib yubordim upgrade'ga. Yana upgrade qilamiz. Pul yig'amiz upgrade, ya'ni limonni narxini oshiramiz. Go! Like va podpisani bosib qo'yinglar. Va kommentarda o'z fikringizni yozib qoldiringlar. Tak. Mani YouTube'nikim, bu Jabborov Vlogs emas, mani nikim, Roblox nikim Jabborov Vlogs emas, mana bu Behruzbey 438 hozir ko'rasizlar. Yozib yuboray. O'chiraylik. Behruzbek emas, Behruzbey mana. Behruzbey. Bosilib ketdi. Voy, bosilib ketyapti nimagadir. Sizlar like podpisga bosmadingizlarmi deyman-da. Mana Behruzbey qo'shib yoziladi 438. Mana shunikim mana. Behruzbey 438. Hozir shunaqa qilib ko'rsatay. Behruzbey 438. Mana nikim ko'rdingizda. Shu mana Roblox nikim. Bemalol durja tashlashlaringiz mumkin. Kommentariyada durja tashladim deb yozib qoldiringlar. Niklarni yozib qoldiringlar, durjalarni olaman yoki durja tashlayman. Mana Behruzbey 438. Shu mana shu. Bo'ldi endi Jabborov Vlogs. Jabborov Vlogs emas, Jabborov Vlogs limonlarga o'zgartiramiz. To'xtatib bosib oling. Jabborov Vlogs limonlari bizning magazin, ya'ni limon do'konimizning nomi. Jabborov Vlogs limonlari zo'r nomi. Nima? Bizga Roblox bir narsalar chiqdi. Nimadirlar chiqdi. Limonlar bo'ldi. Qaytardik. $10,000 pulim bor. $10,000mi? $10 million shekilli. $10 million shekilli. $10 million. Chat. Mana. Durjadagi men Durjanda borlar kelyapti mana. Bu meni do'stim-ku. Mana Boburjon 16 ku bu. Mana o'tib ketdi. Bizdan limon sotib olib ketdi. Ko'rdingizlarmi? Hattoki do'stlarim, ya'ni Durjanda borlarim limon sotib olib ketishyapti meni do'konimdan. Magazinimdan. Sizlar hali o'tiribsizlar. Shuning uchun durjaman qo'shilinglar. Behruzbey 438 yoki durja tashladim akanikim mana deb yozib qoldiringlar yoki durja tashlaymanga deb yozib qoldiringlar. Durja tashlayman. Va like, podpiskani обязательно bosinglar shuncha maqsadimga. Bu videoni olish oson bo'lmayapti. Chunki ancha vaqtim ketdi bu video qilish uchun ham. Tim bo'li ovozi, ya'ni zvuki yaxshi eshitilmagan qolgan. Shuning uchun montaj jarayonida boshqatdan video zapis ovoz zapis qilyapman. Ovozi вообще eshitilmay qoldi. Shunda boshqatdan zapis qilyapman mana. O veliklarimiz 3 ta bo'ldi endi. 3 ta bo'ldi. Bittasi dastavkaga ketdi shekilli. Dastavka velikimiz bor, lekin dastavka odam yo'q-ku. Dastavkani odam yo'q. Lekin shuncha velikimiz bor, dastavka velik. Lekin dastavkachilarimiz yo'q. Nimagadir reklama qilyapti. Bosmaymiz, kerak yo'q. Oshiramiz limon narxini. Nima? Bizga nimadir telefonimizda nimadir yozdi. Nima? Tushunmayapman. Breaking news limon nimadir limon the market one $24 million beraman deyapti. Tushunmayapman men nimagadir. Nimadir bosib yubordim. 25 million beraman dedi. No, menga kerak emas, sen qimmat aytding dedi. Qimmat aytib yubordik. Onlayn zakaz qo'ydik. Tak. Uni skuterlar paydo bo'ldi. Mana skuter dastavkachilarimiz bor, lekin dastavkachi odam yo'q-ku. Mana qaranglar. Dastavka shunaqa ko'p skuter bor, shunaqa ko'p velosiped bor, lekin o'yinni yaratganlar odam qo'shmabdi-ku. Odam qo'shsa вообще realistik bo'lib ketardi. Hayotga birga bir bo'lib ketardi. Tak, уже нормальный kuchayib ketdik. Mana нормальный kuchaydik hali. Нормальный kuchaydim. Bari unaqa sheriklarimizdek bo'lganlarimiz yo'q. Sheriklarimiz juda ham boyvachcha. Biz hali boyvachcha emasmiz. Biz hali boyvachcha emasmiz. Lekin bo'ladi.
Sizlar like podpisani bosib qo'yinglar. Sizlar like podpisani bosib qo'yinglar. Go. Mana narxini oshirdim yana. Durjandagi do'stlarim bor, do'stlarim kelyapti. Boya bitta YouTuber o'tib ketdi, Eris Gaming. Eris Gaming degan YouTuberdan taniganlar bo'lsa kerak. Oramizda mana Eris Gaming durjasi bor menda. Eris Gaming limon sotib olmoqqa keldi YouTuber. 5000 YouTube'da 5000 6000 obunachisi bor YouTuber bizdan limon sotib olib ketdi. Sizlar sotib olmadingizlar. Eris Gaming Durjamda bor meni shunga sotib olib ketdi. Sizlar ham Durjamda bor bo'lib limon sotib olmoqchi bo'lsanglar, Durjamga qo'shilinglar. Kommentariya durja tashlang yoki durja tashladim yoki mana bunaqa deb niklar yozib qoldiringlar. Durja tashlaman yoki durja olaman. Uji 4 million dollardan beryapti. Uji avtomatik sotyapti. Avtomatik biz hech nima qilmaymiz. Faqatgina narxini oshirib turamiz. Upgrade bu magazinni bu limon nimadirini buni ham narxini oshiramiz. Upgrade qilamiz. Biz mashina uzatyapmiz. Mana mashina uzatyapmiz. Tepada mana ko'rishingiz mumkin. Mashina uzatyapmiz. Uzatilgan mashina dastavka mashina uzatyapmiz biz nimagadir. Qaranglar. Dastavka mashina uzatyapmiz biz. 20 milliard yig'ish kerak ekan buni ochish uchun. Buni ochamiz. 810 million dollar yig'ib buni ochamiz. Ya'ni buni ochamiz. Nimaligini bilmayman xudo. Ochish kerak. Hozir uji bizda 8 million dollar yig'ilib qoldi. Bo'ldi, ochamiz. 810 million dollarimiz bor. Ochdik. Dastavka mashina qo'shildi bizga. Kirib qoldim men. 1 milliard dollarmi? 1 milliard dollarimiz bormi? 1 milliard dollarimiz bor bizning. 2 milliard dollarimiz bor. Kuchayib ketdik. 2 million, 3 million dollarimiz bor bizlar. Sizlar like podpis yapasizlar, like va podpis kommentariyada o'z fikrlaringizni yozib qoldiringlar. Menga motivatsiya bo'lib, bundan ham ko'proq video chiqaraman. Like podpisni bosinglar, gazini bosamiz. Orqa tarafda ham ochib yubordik nimadirlarda. Tam bo'ldi. Ya'ni bizlar ustaxonami bizlar bazamizda tam qo'ydik, tam qildik mana ko'rsatasiz. Sheriklarimiz boy ekan. Sheriklarimizga qaranglar, parkovkasi ham bosh sheriklarimiz. Bizda parkovka yo'q edi. Bizda parkovka yo'q. Bazamizga ham nom qo'yamiz. Mana nikim ko'rsatasiz mumkin. Behuruzbey 438. Tepada ko'rsatasiz mumkin. Yana nikim. Onlayn zakaz keldimi? Onlayn zakaz keldi bizga nimadir. Lekin men shu vaqtida tushunmaganman bu nimaligini. Montaj jarayonida tushunyapman. Hozir bazamizga nom qo'yaylik. Jabbarov Blogs limonlar. Buni ham nomini Jabbarov Blogs limonlar qo'yamiz. O'zgartirmaymiz. Bitta nom. Onlayn zakaz nimadir bosib olamiz. Tushunmayapman men. Yes, nimadir dedi. Nima dedi shu joyida tushunmaganman men. Eris Gaming mashhur YouTuber o'tib ketyapti. Sakraymiz. Eris Gaming. Durjamda bor meni Eris Gaming akamiz. Like podpisani bosib qo'yinglar. Go. Upgrade qilamiz. Chat upgrade qilamiz. Uji biz ham milliarder bo'ldik desak ham bo'ladi. Oshiramiz bu joy oshiramiz, narxini oshiramiz, upgrade qilamiz. Lekin shart emas. Bosilib ketma. Sizlar videoni pauza qilib o'ynadim va 80 milliard dollar o'ynadim. Agarda sizlar videomiz yoqqan bo'lsa, like va podpisni bosib qo'yinglar. Hammaga xayr, video tugadi.